İşk muhabbet kuhnete amel. Vefa erur talige amel. 100% işançım kamel. Biz elbette bahtli bulamız. Bizge kasam şart emas zinhar. Bizge mangu aytildi yar yar. Qayta aytay takraru takrar. Biz albatta baxtli bo'lamiz. Mahliyo studiyasi. Boqiy baxtni Tangridan so'rab, arazni ham hazilga o'rab, hali sog'lom farzandlar ko'rib, biz albatta baxtli bo'lamiz. Ajdodlarga loyiq bo'lsak, ahdimizga sodiq qolsak, ota-ona duosin olsak, biz albatta baxtli bo'lamiz. Umrumuzga baxt imzo chekar, poyimizga chechaklar to'kar. O'zgarmasak, o'zimiz agar biz albatta baxtli bo'lamiz. Kimlargadir bu so'zim malol, shubha bilan qarar ehtimol, kim ne desa desin bemalol, biz albatta baxtli bo'lamiz. Bizning sevgi pokiza toza. Xullas kalom so'nggi xulosa, muammo yo'q. Xudo xohlasa, biz albatta baxtli bo'lamiz.